Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar, срочно aylanib kerak. Ko'mirxonani obzor qilamiz. Bugun choyxona ro'parasida ekan. Kirib bitta ko'rib yuboramiz. Ko'taring. Ichkariga narxlarni so'raymiz. Mana akalar, ko'mirlarimiz, bu aka ishlayapti. Akam ishlayapti, hozir so'rab olamiz narxlarni. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Ko'mirlar qancha bo'ladi, aka? Mana aka, 1750 so'm dastakasi ichida. Va archalar bor, 1700 so'm bor dastak. Pochasi bor 500 so'm. Alla 1800 so'm qo'shli tagiga. Olib borib berib bejarga. Dastakasi Qortepa-nikiga, Qora tepa shunday. O'ziga. O'ziga. Qolgan joylariga Yo'q. anaqa beradi. Aka, yo'li bor. Ha. Kant sota olasizlar, to'g'ri, kant bor. 10 tonnalik taroq. 10 tonnalik taroq. Yo'li shu. Qazag'i borki, yaltirab, qo'li qoraymaydi. Siz alangaplar. Yo'q, toshloyi yo'q. Tashilsa javob beriladi. Sog' bo'ling, aka. Ha, Akalar, hozir gaplashib, ko'mirlar narxlarini so'rab oldik. Xudo xohlasa, kimga kerak bo'lsa, aloqa qilib, nomerlarni o'tkazamiz. Rahmat.